Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, mehmonlari. Xudo xohlasa bugun sizlarga yaxshi bir lifehack desam bo'ladi. Shunga o'xshagan bir video tayyorlamoqchimiz. Kolonkalarni olganda nimaga e'tibor berish kerak va aldarib qolmaslik kerak. Qanaqa kolonka bo'lsa yaxshiroq bo'ladi. Xudo xohlasa telefon qarshisidan uzoqlashmaysizlar. Videoni oxirigacha ko'rasizlarga umid qilamiz. Arzimagan mehnatimizga bittadan like tugmasini qo'ymasizlarga umid qilamiz. Kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Demak, videoni boshlashdan oldin kolonkalarimiz narx-navosini ko'pchilik so'rashyapti. Boshqa videolarimizda ham, Instagramda ham, YouTube'da ham, Telegram kanalimizga o'tib ko'rsanglar, o'sha yerda hamma videolarimizda narx-navosi yozilgan. Telegram kanalimiz, Telegramda kolonka.uz deb yozsanglar, rasmiy kanal deb chiqib keladi. 7,5 mingtadan oshiq obunachisi bor. O'sha yerda hammasining video obzorlari va narx-navosi yozilgan. Demak, videoni boshlaydigan bo'lsak, birinchi navbatda kolonkani og'irligiga e'tibor berish kerak. Mana misol uchun bu 1 metrlik kolonkamiz og'irligi 7 kilo. Sochman 7 kilo bo'ladi. Misol uchun mana bu kolonkamiz bu 60 santimetr 58-60 bo'ladi. Og'irligi 15 kilo. Buni chiqarishi 140 vatt bo'ladi. Buni chiqarish 60 vatt bo'ladi. 2,5 barobar qachti balandroq bo'ladi ovozi. Birinchisi mana shu, ikkinchisi chiqarish moshnistiga. Misol uchun mana bu yoqdagi 838 model kolonkamiz bo'yi mana 80 santimetrlik 200 vatt chiqaradi. Chiqarish moshnistiga ham e'tibor berish kerak, 200 vatt chiqaradi. Mana bu yoqdagi misol uchun 10-20 kolonkamiz bo'yi 120 bo'ladi. 100 vatt chiqaradi. Bundan 5 santimetr pastroq mana misol uchun 88 model kolonkamiz 10-20 dan pastroq mana. 320 vatt chiqaradi. 3 barobar balandroq. Bo'yi baland bo'ladi degani u baland chiqaradi degani emas. Shuni hech qachon yodingizdan chiqarmanglar. I kolonkasiga yana dinamik e'tibor berish kerak. Misol uchun kolonkalarda kolonkasi dinamik rezinka bo'ladi. Misol uchun mana bu kolonkalarimizda qog'oz bo'ladi. Ishlash muddati bir xil bo'lishi mumkin, rezinka bilan qog'ozni chiqarish basida, tinovlikda rezinka doimo yaxshi chiqaradi. Tinov chiqaradi. Keyin yana ba'zi bir kolonkalar, misol uchun ko'rsam. Kolonkani misol uchun mana shuni oxirigacha ko'tarsangiz, bu emas. Bu buna xamaydi. Bilmadim misol uchun, mana bu kolonkalarimizda. Oxirigacha ko'tarsangiz, sal big'illagan tovushi bo'ladi. Bas anaqani tovush ko'tara olmaydi. O'zini usulitirga mo'ljallanmagandek kayfiyatda. Lekin oxirigacha ko'tarsangiz, bir qilib qoladi. Ana yaxshiroq kolonkalar, misol uchun 126, 88, 18, JBZ kolonkalar hammasi oxirigacha ko'tarsangiz, umuman hech qanaqasiga tovush o'zgarmaydi. O'sha zvuk, o'sha zvuk bo'lib turaveradi. Notalar hech qanaqasiga o'zgarmaydi. Keyin kolonkani misol uchun men hozir sizlarga akkumulyatorli kolonkani tushuntiryapman. Misol uchun mana qismiz, chunki bu samferlar ko'pchilik biladi. Nimasiga e'tibor berishimiz akkumulyatorli. Hozirda ko'pchilik olishayotgan va qiziqishayotgan kolonkalarni tanishtirib o'tmoqdaman. Nimaga e'tibor berish kerakligi haqida. Nimaga e'tibor berish kerak? Birinchi o'rinda zaryadkasi qancha ketishi. Misol uchun yaxshiroq kolonkalarda mana bunaqa 12 voltlik, 15 voltlik akkumulyatorlar qo'yiladi, bitaniyalar qo'yiladi. Misol uchun mana shuni o'zining og'irligi ham 8-9 kilo bor. Kamida kotrolarga mana shunaqa qo'yiladi. Buni o'zi где-то 10 soatgacha, 8 soatgacha yetkazib beradi zaryadkani baland ovozi, pastroq ovozi 1 kun, 2 kungacha ham yetadi. Arzonroq kolonkalarda bo'lsa, palchikvi batareyaga qo'yiladi. 3,7 voltli yo 4,2 voltli, 4,200 voltli batareyaga qo'yiladi mashinali huzur. Mana misol uchun mana shu hozir 4,5 mashinali. Mana yozib qo'ygan. 4,5 mashinali. Bu arzonroq kolonkalarga qo'yiladigan batareykalar. Bular zaryadkasi juda ham kam ketadi, uni ko'pga bormaydi. Tez almashtirishga to'g'ri keladi ham, defekt ko'p chiqib qoladi bunaqa batareykalarda. Lekin yaxshi kolonkada hech qachon mikrofon oddiy chiqmaydi. Yaxshi kolonkaning mikrofoni ham yaxshi bo'ladi, o'zi ham yaxshi bo'ladi, akkumulyatori ham yaxshi bo'ladi. Misolda mikrofonlar professional mikrofon bo'ladi, mana ko'rishingiz mumkin. Oddiy boshqa kolonka bilan mikrofonni solishtirib ko'radigan bo'lsak, mana 10-29 model bo'lsa, bo'lamiz. Misol uchun bir xil narsa bitta mikrofon, lekin mana bu mikrofonimiz 60-70 metrgacha beradi, bu mikrofonimiz 25-30 metrgacha beradi. Taxminan buni og'irligi 300-400 grammcha, mana buni og'irligi 1 kilo 200, 1 kilo 300 atrofida og'irligi demoqchiman. Bu og'irligi ham zo'r. Shu svitnesi ham yaxshi. Mana buni labizga tegizmasdan, og'ziga tegizmasdan 10 santimetrga distansiya bilan olib beradi. Mana buni labizga tegizmasangiz ovoz chiqmaydi. Keyin ko'pchilik o'ylaydi 220 da zaryadka olib ishlaydigan kolonkalar prima 220 da ham ishlaydi. Unaqa emas. Hozir maslahat ko'rsataman. Mana
Sonuçta mavi 220 joyu. Mavi 9 volt dizel etki Bazı da uyuluydu. 220 joy bolsa kolonka, akkumulyator bor kolonkalar 220 dem işliydi mi dedim. Hiç kadar unaqa emas. 220 dem zaryadka olib işliydi. Misol uchun mana bu 220 bitga kiradi, zaryadka oladi. Akkumulyatorga beradi, akkumulyator mana buni ishlatadi. Bu ham xuddi shunaqa narsa. Faqat 9 volt akkumulyatorga beradi, akkumulyator buni ishlatadi. Hammasi shunaqa. Mana bularda ham shunaqa misol uchun mana. 220 joyi bor. Nima 220 joyi bor? Primo 220 ishlaydi degani emas bu. Bu akkumulyatorni zaryadlaydi, keyin kolonka ishlaydi. Primo misol uchun akkumulyatorni olib qo'yib ishlata olmaysiz. Dilyantiriz mashina o'zim akkumulyator bitta olib to'kka tiqib ko'ring, ishlamaydi hech qanaqasi. Xullas shunaqa mayda-chuyda narsalar ko'p bo'ladi, e'tibor berib olish kerak baribir kolonka olganda, chunki kolonka bir martalik narsa emas, buni olsangiz dalish ishlatasiz. Oyoq kiyimda yoki bir naskida paypoqdagi narsa emas, har kun oladigan. Olganingizda e'tibor berib olish kerak. Xudo xohlasa qo'ldan kelgancha aytib o'tdi. Yana bir ikkita narsalar bo'lsa esimga tushib qolsa, xudo xohlasa videoga qo'shib yuboramiz. Ketgan vaqtingizga rozi bo'linglar. Kuningiz xayrli bo'lsin. Kolonka Ust magazinimizda xudo xohlasa kutib qolamiz. Adresimiz Toshkent shahri Chilonzor tuman 11-chi kvartalda joylashgan. Ekran ostida nomerlar bo'ladi. Telefon qilib kelasizlar bemalol. Har kuni 9 dan 9 ga 8 gacha ish vaqtimiz bo'ladi. Kuningiz xayrli bo'lsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.